Zerikib ketdim. Tur Dildor. Ha. Ish pish qilaylik. Bo'ldi, qilamiz. Siz uylarni пылесос qilasiz, pollarni artasiz, kiyimlarni yuvasiz. Oho, sanchi. Mami, ovqat qilaman, idish tovoqlarni yuvaman, magazinga borib kelaman. Bo'pti, ish. Turdi. Oppa. Ovqat qilaman. Idish tovoqlarni yuvaman. Magazinga borib kelaman.